Assalomu alaykum, hurmatlingizlar. Biz Chanxinga Dido restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Nazira xolamizni 56 yosh tavallud ayyomlari bilan tabriklab qo'yamiz. O'zi aslida bu yerda sunnat to'yi bo'lib o'tmoqda. Islombekning sunnat to'ylarini nishonlaymiz. Nazira xolamning o'g'illari Sherbek ekan, kelinlari Sadoqat opa. Qolaversa Shirin tashakkur nabiralari Ulug'bek, Samirjon, Damirjon, Imronbeklar nomidan ham xursand qilib tabriklab Amerikaning alengalik salomlarini Samarqandga yetkazib qo'yamiz. Kiramiz. Demek aziz ve hormatli mehmonlar, qaranglar ki kechamizda chiroyli qo'shiqlar bilan boshlab yubordik. Yana bir bor siz aziz mehmonlarga ushbu to'ylarimiz muborak bo'lsin degan holatda yana bir bor to'y boshlagan insonlar nomidan xush kelibsizlar deb aytamiz va bugun mana shu ukajonimiz Islombek ukamizni tabrigi muborak bor etish uchun hozir bir organizatorlarimiz qadam bilan ishlab kelganlar kamoliy ehtirom ila Rossetti Rose'ni Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni Didor atalmish tantanalar saroyida ko'rib turganimizda bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz va hurmat va ehtiromlar albatta davramizga bugun kechamizning qahramonlari bo'lgan albatta birinchi galda to'y bo'lamiz Islombekni, qolaversa Islombekning onajonlari Nazira xolamizni ham davraga taklif qiladim. Qo'llar bo'sh bo'lsa, guldiraz xarsaklar sadosi ostida albatta. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizga Amerika diyorlardan alengalik salomlar, sog'inchli salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Birinchi galda albatta mehribon uglingiz Sherbek akamdan, qolaversa kelinlik Sadoqat opamlar sizga alengalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Albatta bugun bizani janjamizni Islombekni fotimaxasi xatna to'yi, sunnat to'yi bo'lmoqda. Shu bilan birgalikda albatta mehribonimiz Cennet makamımız, onacanımız yan tavallud ayyomları, 56 yaşlarında kaç şey oldular. Uzun 4. May günüydü onacanımın tuğulgen kurları. Ruz'a tıfayla inşallah olma geldik. İddi albatta mikrobonumuzga, cennet makamımızga, keç bulsa da bir baradan acayip soğuma salonlar bilen teşekkür ediyorsanız izleyenler. Siz için acayip bugün güldastılarımız var. Mahmut, kelin sunnat to'yidan bir kişi kabul kılıp olasınız. Güldürüz, kaçsaklarına bir gelinler. Oldu bahorlar bu boyu bizim şu yıldaki bir bundan mikrofon fazlalar namıdan hatta kabul kılıp olduğuyuz. Geldeki nöbet Amerika'daki mikrofon fazlalarız namıdan acayip bu destanı kabul kılıp olasız. Güldürüz, kalsaklar namıdan geldi. Albatta bana şu güller ki bu akşener kuşlar öyle böyle gülüyor. Yüzyıldan, yüzyıldan namaz varmasın. 56 yaşlar, 56 bahorlar bu boyu bizim kabul kılıp olasız olmaktan. Nazira xola hali bu hammasi emas. Mana shu olislardan mehribon kelinlik Sadoqat opamlar, Sherbek akalar aytiladiki, onajonimiz biz uchun juda-juda aziz inson. Onajonimiz biz uchun juda qadrli inson. Onajonimizga sovg'a salomlar olib borsangiz, eng aziz bo'lgan sovg'alardan,
eng qadrli sovg'alardan olib boring deganda siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik desak bo'ladi. Nimagaki buyuk Alloh taolaning kalomlari tushirilgan albatta xonadonga fayzu barokat olib keladigan insonni iymonini mustahkam qiladigan albatta Qur'oni Karim joy namoz tasbihlar aynan siz uchun guldiraz qarsaklar bilan birgalikda. Ajoyib bo'lgan sovg'alaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Albatta xalqi hammasi emas. Mana shu yerda ekanman, ancha bo'ldiki tayyorlanib kelyaptilar. Yaqinda bizning mehribonimizning tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Ona jonimizga esda qolarli aziz sovg'alaringizdan olib borasiz deganda siz uchun bir biridan shirindan shakar nabiralaringiz tushirilgan ajoyib esdalik soatlar, portretlar aynan siz uchun albatta. Qo'llar bo'sh bo'lsa guldiramiz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan sovg'alar barcha siz uchun. Hali kulminatsion nuqtasi oldin desak bo'ladi. Nimagaki Nazira xola mana shu olislardan Sherbek aka bilan juda xohlardimki onajonimni quchoqlab yuzlardan o'psam, qo'llardan o'pib tabriklasam. Lekin o'rtamizda kattadan katta yo'llar va masofalar bor. Shu sababli mehribonimga jannat makonimga aytadigan gaplarimni yozib bersam, o'qib berasizmi deb iltimos qilganlar. Albatta Nazira xola mayli desangiz, qarshi bo'lmasangiz, olisdan bir-biridan mehribon farzandlaringiz siz uchun ajoyib tilingiz bo'lgan ekanlar, va sizga shuni o'qib yetkazib qo'yaman. Ona jonimga deb boshlanibdi. To'g'lat ham indamas xayolga cho'mib. Onamning zalvorli bandoshlariga yomg'ir shivirlaman quloq tut jimib onamning bir tomchi ko'z yoshlariga ne bo'pti serjilva g'alvalar bitsam rozi etolmagu jon fido etsam qaniydi qo'shilib yuvilib ketsam onamning bir tomchi ko'z yoshlariga yana bog'larimga bahor qaytmoqda tunlarim qo'ynimga nahor qaytmoqda sabolar bir to'xtab alla aytmoqda onamning bir tomchi ko'z yoshlariga ey mening dushmanim orzusi sarob qiyomat tongida bo'lasiz harom hali bitta berasiz javob onamning bir tomchi ko'z yoshlariga deb mana shunday javob bo'lgan satrlardan albatta mehribon farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz guldiroz qarsaklar bilan birgalikda albatta yana bir bor tavallud ayyomi tug'ilgan kunlar ajoyib bo'lgan bayramlaringiz muborak bo'lsin qalbi hammasi emas siz uchun yana bir ajoyib esdalik sovg'amiz bor shu yerda barcha yaqinlaringiz barcha nabiralaringiz tushirilgan ajoyib bo'lgan portretlar aynan siz uchun yana bir bor tavallud ayyomi 56 bahorlar tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar bir biridan shirin bir biridan qadrli nabirachalaringiz Ulug'bekjon, Samirjon, Damirjon, Imronbeklar nomidan qabul qilib olasiz. Qalbi hammasi emas. Mana shu nabirachalaringiz bilan man bir kecha gaplashdim. Aytiladiki, bizlarni katta onajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Onajonimizga sovg'a solinglar olib borsangiz, o'zingizga o'xshagan shirin sovg'alardan olib boring dedilar. Aynan siz uchun ajoyib bo'lgan nabiralaringizga o'xshagan shirin sovg'alar ya'ni ajoyib bo'lgan tortlar bor albatta tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustiga shamlarni uflab ochirmasak yaxshi jimaningizga qadar tutmasak nimadir kamday bo'lib qoladi shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar bor albatta endi yaxshi tilaklar yaxshi niyatlar qilasiz albatta faqat mehmonlar bilan qo'llab quvvatlab qarashib turamiz qani marhamat mikrofonni sizga beraman albatta mana shu onlayn tarzda mehribon o'g'lingiz mehribon keliningiz albatta ko'rib turibdilar yaxshi tilaklarni yaxshi gaplarni sizdan ularga eshitib qolamiz marhamat rahmat
Rahmet, farklı bu ne? Sağ ol ne? Vallahi mertliyim. Rahmet. Rahmet elbette, güldürüz hatsaklar. Rahmet elbette, bana şu fazlalar boşuna kandoyu hoş bulup gülün. Yüz izden, kuz izden tabasım almasın. Bakhalin kefiyatla sizi terk etmesin. Qolaversa islom bekaga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Kelajakda o'ylagan barcha yaxshi tilaklarni yetishib bo'lsin. Xudo xohlasa katta to'ylarga, nikoh to'ylarga kelib sizni tabriklash nasibini uzaylasin. Tog'ajonlaringiz nomidan, Amerika diyorlaridan sizga alangali salomlar, sog'inchli salomlar, to'ylar, ajoyib bo'lgan bayramlar, quvonchli damlar muborak bo'lsin. Barcha yig'ilgan mehmonlarga Amerika diyorlaridan alangali salomlar, sog'inchli salomlar. Albatta restoran ma'muriyatiga o'zimizni cheksiz minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz. Endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylikku man fotograflardan iltimos qilardim. Chiroyli qilib rasmlarga olsinlar. Ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, yondagi navbat fotosessiya. Albatta barchani fotosessiyaga taklif etaman. Rahmat barchaga. Xo'sh kelibsizlar va shuni ham eslatib o'tamizki, Rossetti-Rossga ham yana bir bor o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ularni ham xonadonlarda mana shunday yaxshi kunlar tark etmasa deymiz. Yaxshi kunlarda aksincha borib bizlar xizmat qilish nasib ro'za aylasa deymiz. Yana bir bor Rossetti-Rossga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.